menga qara kelin kein degan ham shunaqa befarozat bo'ladimi оbedgacha ham uxlaysanmi turvolingda ishingni qil belim og'rib uxlab qolbman uzr opajon opajon yaxshi o'tiribsizlrmi kelingiz ikkiqat bo'lib qiynab qo'ymayaptimi Aytgancha uy ishlariga qarashib turibdimi ha ertalab vaqtli turib hamma ishlarga qarashyaptilar kelinposhsha ha aytganingizni qilayotgan bo'lsa yaxshi onasi aytgancha, mana bu pulni olganda o'zinga yoqqan ko'ylakni olgin kelin ukamni qo'yniga kirib olib hali uni hali <muchas> buni oldib yotibsan hamma narsa menga bo'lsin deyapsanda holib kel mana bunda okamni pulini ber mana bundoqo man sanga mana bu kirlarni qo'lingni yuvgin deb nechchi marta aytdim opa qimmat kir moshina olib berib qo'yganmanku ha hozir kelinga aytiyotgandim kam olib bergan kir moshinada kirlarimni yuvb beraing deb ha kelimposh opajon tabriklangkeliningizga yangi moshina to'lov qilib keldim endi bolalarni o'zi maktab bog'chaga olib borib yuradi ravo bersam bo'ldi endi latta bo'lmagin ertakmi san hadeb xotinim deyaverasanmi hali qancha yashaysan bu bilan bilib bo'lmaydi ertaga qilig'i chiqadi buni ozgina erkak bo'lgan opangni o'tqazib yubordin esardan beri indolmayaman nima kelin odam emasmi u ham birovni qizi o'zimni oldimda qizim bor kelinga noto'g'ri muomala qilsam ertak qizimdan qaytmyimi hozirgi amonda erkaklar <laughs> bilib qo'ysin ayoliga noto'g'ri muomala qilib turib xo'rlasa ertaga o'zini qizidan o'zini singlisidan o'zini opasidan qaytishi mumkin man ayolimga mehr berayotganim ertag qizimni baxtli yashashini xohlayman bu dunyo qaytar dunyo har kuni İzlediğiniz için